Bitti mi? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Bugun 2 yanvar 2026-yil avtoshopdan kechki savdomiz. 2022-yilda ishlab chiqarilgan 43 kun halol yurib turgani ideal sensasiyada avtomat korobka Gentra mashina uzildi. Kres 100% родной. Полный навороченный, o'zim laqim dedim, shaq balon, pakalina metan, 30 dollarlik sidinyalar, ishqilib pullar, videorekslar, hamma joyi var, mijigar pullarnacha. Xudo xolasa, yana shu ko'proq qaladan mana joylarga tashib beragan, qo'ylarga tashib yana bittaga kelib ko'rib ketdik. Xudo xolasa, kechqurun kelib pullarni taqab kelib epitib qoldi. Murat, yana kelitesga topshirdim. Rahmat. Yoshimiz o'qan baribir nima deydi? Rahmat. Qanday topshirdim yana? Yana. Rahmat. Şuraya kelaverasizlar, Albertning yanına. Şular zo'r. Bahalar normalini. Bahalar Yasur, zo'r. mashin ko'rindagidaymi? Haydab ko'rdi, pakani metallar, mashin cho'tki sostoyaniyda edi, xudo xolasa. 165 million so'm reklama etamiz deb qo'ydik, mashinani endi sotuvga chiqarjaydik. Endi Jon akam ham o'tgan yil, 1-2 yildan beri mashina oladi mana. Jasur ham o'zi otasini olib Nexia chepirdi, Damas oldi, xullas, birda klient desak ham bo'ladi. 1 million 2 million demadik, 5 million skidka. 160 million so'm naq pulga berdik, xudo xolasa. Mana Jon aka, xayrli ko'ringlar. Yangi yillar, yangi mashinalar muborak bo'lsin. 200 olsin. Xudo xolasa 27 ga o'tmay, shu 26ning kuzini undan ham ertaroq Malibu bundan ham ularni beradi. Xudo xolasa. Xayrli ko'ringlar. Kevres avtoshop ko'rlarda xizmatda. Mashallah, shukur. Katta rahmat. Yana. Xayrli davlat mashina bo'lsin.